Iching, suluv. Qo'ldan ustashish. Ha. Rahmat. Voy, qaynatam, uyush etma. Kiraveramiz, akalar ketdi bo'lmasa. Ay, to'xta. Aqsha oldingmi? Oldim. Ана тұрған екі жеңгемді көрдің бе? Ha. Қазір сол не, ақшалардың бәрін тапқанын өзінікі қылып алып қояды қазір. Жақсылап ақшаңды жасыр. Bo'ldi, bo'ldi, bo'lmasa men bekitaman. Sen kiraver. Ay, yaxshi bo'ldi. Bola, men Mama, pulni bekitish men kerak. keldim. Давай, bekitinglar. Voy, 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 o'zlaringga emas, to'xta, to'xta. Menga bekitasizlar. U yangilar chiqib olar ekan, bekitinglar. Endi itam topolmaydi, ketdi, ketdi. Ал тоқта, ал біздерді деген мына күйеу бала деген келгенде қалтасын тексеру қадеміз бар. Bir so'm pul olib kelganim yo'q. Hammasini kreditga berib olganman. Tutaveringlar. Ал көрейік онда. Voy, bular rostdan tutyapti. Неде бір зат пышырлайды ғой, қарағым. Ойбей, алла. Voy, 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 voy. Yaxshi, bekitmaganmisizlar? Bekitmaysiz. Voy. Voy. Men bunchalik tutib tashlayman. Voy, oyoq. Шеш аяғыңды. Yech, yechaymi? А, вот. Qani? Sal hidi bor bo'laveradimi? Bo'ldi, voy, voy, voy. Bo'ldi, ketdik. Бұлар таба алмайды деп ойлады ау, иә, біздерді. Voy, o'ta o'mincha ko'p uylaringni. Көп pul topolmadi ма? Ya, ko'pini gamajga bekituvdim. Voy, yaxshi, мына жаққа кіресіздер. Bolalar, yeb ichar bu yoqda bo'lar ekan. Ket. Voy, voy, suv beringlar, suv ber, suv ber. Ay, тоқта, кемпір өлді. Voy, biz tazaga keldik. Яғау, кемпір өлді қадемі, сен ақша бермесең тұрмайды. Ақша бер, қане, ақшаң бар ма? Hamma yoqqa pul ekanda, pulim yo'q. Ber, ber. Қауи енді. Mana bu sizga. Mana xola, turing. Болды, келін, тұра ғой. Qoyili pul bersa tirilib ketar ekan. Oba, o'lgan rol zo'r o'ynar ekansiz, onam. Bo'ldimi, pul bermaymiz boshqa? Болды, кірің, күйеу бала. Hey, yeylik biz ham ketdik. Olinglar, olinglar, nima bu? Mani qaynatam uyi bu, olaveringlar. O'tirganda yuvamiz ekanda qo'lda. Bismillah. O. Boshdan yuvib olayim. Hazillashdim. Hozir menimcha nima yeymiz o'zi, ha? Күртік жейсіз. Yo'rtiq? Shilpildoq. Ha, shilpildoq. Ha. Жезденің аяқ киімі осы еді. Ал, қош келдің, қонағым, сапа келіпсің. Ал, ал, күйеу балалар, ас болсын. Hozir bir minut. Voy. Oyoq kiyimim qani? Dilok. Жезде, менде аяқ киім емес. 200 доллар ақша бересіз, киім беремін. Voy, o'zi TMDni 50 dollarga olganman. Oling bu yoqqa. 200 доллар, киім беремін. O'zim oyoq kiyimni o'zim sotib olsam, ay, tavba qilib, zarillikda bo'lmasa olmasdim. Ne? Ay, qayerda ekan? Yo, men boshqa pul bera olmayman. Xohlasangiz sovg'a beraman, mana. Xonsaroy afsonasidan sizga sovg'a. Boshlang'ich to'lovini 3 ga bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Рахмет, табақты бере ғой. Ha, tovoqqami? Mana. Voy, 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 voy. Voy, prank qilyaptimi? Қолыңызды жуың. Hozir yuvdimi? Біздерде har ovqatdan keyin жуылады. Ha, mayli. Rahmat. Ya, sizga ham Xonsaroy mana Vodiy Residence loyihasidan sizga sovg'a. Buni ham boshlang'ich to'lovini bemalol 3 ga bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Рахмет. Rahmat, bo'ldi. Sovg'a ham tugadi, pul ham tugadi. Ketaylik, bolalar. Ey, mehmondorchilikni qotirib qo'yar ekansizlar. Ey, voy, voy, bolani olib kiringlar. Шаптырма, бұл әзір. Қадесін бермесең, шаптырады сізге. Nima deyapti? Ақша сұрап отыр. Yosh bolaga pul nima qiladi? Qochay, ket. Shaptir. Voy, qoch.